UFC yana Abu Dhabi'de. 22 oktyabr günü Serquyosh Abu Dhabi bir-biridan qiziqarli janglarga mezbonlik qiladi. Shu kuni oktagonga o'zbekistonlik Mahmud Murodov, braziliyalik Caio Baralyoga qarshi oktagonga ko'tariladi. Undan tashqari yengil vaznda kim haqiqiy qirol ekanligini o'sha kuni bilib olamiz. Yengil vazn chempioni Charles Oliveira, rossiyalik Islam Makhachevga qarshi jang qiladi. Ushbu janglardan yaxshigina pul ishlab olishni xohlasangiz, kommentariyadagi Mosbet sayti orqali buni amalga oshirishingiz mumkin. Saytdan yangi ro'yxatdan o'tayotganda Vodiy TV promo kodini kiritsangiz, siz uchun super bonuslar mavjud. Assalomu alaykum, Vodiy TV kanalining MMA sport turi ashaddi muxlislari. Bugungi videoroliklarimizda UFC olamidagi eng sveji va qiziqarli yangiliklarimizni yetkazamiz. Qani unda boshladik. Nursulton Ro'ziboyev Amerikaga viza olib, o'zining sport karyerasiga katta qadamlar tashladi. Bizning ma'lumotlarga qaraganda, hamyurtimiz endilikda Amerikadagi kuchli promoushnlardan biri Dominican MMA ligasida jang qiladi. Ushbu liga Habib Nurmagomedovning do'sti va UFC'dagi menejeri Ali Abdulazizga tegishli. Agarda Nursulton Ro'ziboyev bir necha marotaba chiroyli janglar o'tkazsa, UFC'ga o'tish imkoniyati juda oson bo'lishi aniq. Chunki Habibning menejeri bunday ishlarda UFC'da juda mashhur va uning jangchilarini soni ko'p. Ali Abdulaziz menejerlik qilayotgan jangchilar UFC'da chempion bo'lib ulgurishgan. Ro'ziboyevdan endilikda faqatgina yaxshi tayyorgarliklar va chiroyli janglar qolamiz. Do'stlar, hammamizning yodimizda bo'lsa kerak, 23 oktyabr kuni Mahmud Murodov Abu Dhabi'da oktagonga ko'tariladi. Uning raqibi Caio Baralyo eng so'nggi intervyusini berdi va uning so'zlarini eshitamiz. Aslida Murodov juda kuchli va tajribali jangchi. Menimcha Murodov shu vaqtgacha oktagonda uchrashgan jamiki jangchilar ichida ruhiyati eng balandi. Ammo uning kurashi, o'zidan oshirib uloqtirish usullari unchalik kuchli emas. Lekin u oyoqda juda ayyor tarzda zarbalar beradi. Uning sevimli qo'l zarbalari bu o'ng tomondan va uzoqdan beriladigan zarbalardir. Men o'ylaymanki, Mahmudning juda tajribasi baland va albatta buni men oktagonda ko'rishni xohlayman. Lekin shuni bilib qo'yingki, men jangimizga va unga o'zgacha narsalar tayyorlab qo'yganman. Deb o'z so'zlarini keltiradi braziliyalik Caio Baralyo. Hozirda hamyurtimiz Pragoda jang oldi mashg'ulotlarini o'tkazib, o'zining jangiga tayyorgarlik ko'rib kelmoqda. Sizning taxminingizcha Mahmud Murodov raqibini qaysi raundlarda va qay usullarda mag'lub etadi? Buni albatta kommentariyalarda yozib qoldiring.